2 haftada to'yim. Shu xonani mebel qilish kerak. Qilamiz aka, qilamiz. Qilib berasizmi? Конечно qilamiz. Necha kunda qilib berasiz? Uzog'i 10 kunda qilib beraman aka. Glavnisi g'irchillamaydi aka. Shunisi yo'q. Aka tayyor bo'lib qoldimi? Mana naqsh qoldi akajon, naqsh qoldi. Bugun to'yim, nikohga ketyapman. Ha bo'ldi, o'ynamayapman-ku. Aka bitta narsa, shkaflarni keyin qilaverasiz. Spalniyni tayyorlab bering. Glavnishgacha tayyor qilib qo'yamiz. Yerda qolmasa bo'ldi ish qilib. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'lib qoldingmi? Bo'ldi, mana oyoq qoldi akajon, oyoq qoldi. O'zi yerda yotishga ham o'rganib qolding. O'ynamayapman-ku. Ukam tezlashtir, ko'payishib ketyapmiz. Hop. Qizlarim, chiqinglar, xalaqit bermanglar. Yana shuni ham bahona qilmasin. Mumkinmi? Ya, assalomu alaykum, keling. Hali ham shetdamisan? Конечно, tayyor aka. Qali chiqibdi. Qo'limgula chamana. Shu kunlarda kenayi ko'rmadi-da. Ya, o'tib ketdilarmi? Yaxshi bo'lmabdi-de. Endi kenayi mebelni o'zim qilay desa, g'ururim balandlik qilib, o'zim qilamay erkakman-u debman. Glavnis qildingiz aka, siqilmang. Glavnis qildingiz. Mana shuncha bolalaringiz ham bor-ku. Shu o'g'limga to'y qilyotgandik. Oshga aytgani kirdim seni. O'g'lingizni uylantiryapsiz? Uylantiryapman. Xohlasangiz, mebelini o'zim qilib beraman. Nima? Nimani qilib berasan? Meni qilgani yetmaydimi? Un amor de vida, un amor de vida, un amor de vida.